Assalomu alaykum, BMW Bozor Rus kanalining kuzatuvchilari. Bugun sotuvimizda BMW E60. Narxi $15,5 ming bo'lishi. Xo'p. Mashinamizning ko'zlarini qaranglar, qarashini. Mashinamizdan ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, N46 B20 avtomat korobka turibdi mashinamizda. Mashinamizning yili 2008, restyling hisoblanadi mashinamiz. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega. Buni esingizda bo'lsa, kanalimizga $16,700 deb qo'yuvdik. Narxini tushirdik buni. Egalar narxini tushirib video qo'yib beringlar dedilar. Liplari mavjud, tomi qoraytirilgan. Salon bejli. Ko'rishingiz mumkin. Hoppa, bismillah. Zavod qildik mashinani. E60 olaman deb qidirib yurgan yaqinlarimizga tashiymiz. Kanalga podpiska bo'lishni unutmanglar. Kimda sotiladigan BMW bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar.